Azizlar, hammamizga ma'lum, hozir Rabiul Avval oyidamiz. Rabiul Avval oyining boshqa oylardan farqli jihati shundaki, bu oyda men shu yerda o'tirganimman, mana siz shu yerda o'tirganingiz, bu masjid, o'qiydigan namozimiz sababchisi bo'lgan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam tavallud topgan oy hisoblanadi. Imom al-Buxoriyning sahihlarida keladi. Abbas radiyallahu anhu aytadilar, Suhayli zikr qilganlar. Abu Lahabni bilasizlar, payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning amakilari bo'lgan. Lekin bu Abu Lahabning tarixda qolishi hatto Qur'onda bor. Alohida bitta sura nozil bo'ldi. Tabbat yada Abi Lahab va tab ma aghna anhu maluhu va ma kasab sayasla naran zata lahab va imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Mana shu sura Abu Lahab va uning ayolining oxiratdagi ahvolini sharh qilib bergan sura hisoblanadi. Abu Lahab tarixda ana shunday iz qoldirgan. Ana shunday yomon odam bo'lib qolgan, Qur'onda to qiyomatgacha zikr qilinadi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning ortlaridan yurib, tosh otib, hatto tanalardan qon oqishiga sabab bo'lgan jigar. Borgan joylarda bu sehrgar, bunga ishonmanglar deb Rasululloh akram sallallohu alayhi va sallamni yomonlab yurgan Abu Lahab xorlik bilan o'lgan, bilasizlar. O'sha vaqtdagi COVID bilan o'lgan, vabo bilan o'lgan. Shu qadar odamlar jirkandiki, hatto jirkanganidan o'ligi ko'chada yotibdi, borib olmagan hech kim. Kasal yuqib qoladi deb. Nima bo'lgan? Yog'ochlar bilan uzoqdan bir chuqur kovlab, yog'och bilan jasadini itarib olib, tushirib, ustidan tosh otib ko'mishgan. Ana shunday xorlik bilan o'lgan. Payg'ambar alayhissalomning ikkinchi amakilari Abbos aytayaptilar, radiyallohu anhu. Vafot etgandan keyin bir kun tush ko'rdim deydilar. Tushimda qarasam Abu Lahab nihoyatda ahvoli chatoq. Ha Abu Lahab nima bo'ldi dedim, u aytdi. Ma laqitu ba'dakum raha illa anna al-azab yukhaffifu anni kull yawm ithnayn. Kaza fi 'umdati al-qari lil-ayni. Sahih Buxoriyda kelgan bu hadis Abbos radhiyallohu anhu ning qavllari aytayaptilarki, tushimda ko'rdim, menga aytdi. Men shu o'lganimni bu yoqqa biror kun rohat ko'rganim yo'q. Ya'ni o'ldim, ruhim rohatlanayotgani yo'q, faqat azob ichida yashayman. Illa dushanba kunida menga biroz yengillatilyapti azob. Nima uchun? Chunki o'sha kunda mening jiyanim Muhammad tug'ilgandi. Mening xizmatkorim, cho'rim suyunchi ber, jiyanlik bo'lding, Muhammad deb ism qo'yilibdi deganda seni ozod qildim deganman. Shu gapim uchun Alloh taolo menga dushanba kuni biroz azobimni yengillatyapti deb aytdi. Deb Abbos radhiyallohu anhu ko'rgan tushlarini aytib beradilar. Endiki bundan keyin bu katta shorihlar tomonidan qattiq sharh yozilgan, shundan bitta she'r bor ekan, shuni aytib bermoqchiman. Iza kana hadha kafiran ja'a zammuhu va tabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata annahu fi yawm al-ithnayn da'ima yukhaffafu anhu lis-sururi bi ahmada فَمَا الظَّنُّ بِالْعَبْدِ الَّذِي طُولَ عُمْرِهِ بِأَحْمَدَ مَسْرُورًا وَمَاتَ مُوَحِّدًا. Mana shu Abbos radhiyallohu anhu ni gaplaridan ta'sirlangan ba'zi ulamolar yozgan ekanki, qarang. U kofir edi Abu Lahab. Qur'onda uning qo'li qurusin deyildi va u abadul abad do'zoxda qoladigan bir odamga aylandi. Lekin ana shundoq insonga Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning tug'ilgan kunidan xursand bo'lganligi uchun dushanba kuni uning azobini yengillatsa, endi butun umri Rasulullohni yaxshi ko'rgan, hatto oxirgi nafasida ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna muhammadar rasululloh deb o'laydigan inson Rasulullohni yaxshi ko'rsa, unga qanaqa mukofot bor ekan deb she'r yozyapti. Hali Rasululloh tug'ilganlarida hech kim payg'ambarligini bilmasdi. Faqat kena dedilarki, Rasulullohning tug'ilganiga xursand bo'lgani uchun unga shunchalik yengillatildi. Demak, sevuvchilar uchun inshaalloh bu dunyoda ham, oxiratda ham Alloh taolaning ko'plab mukofotlari tayin.